Assalomu alaykum aziz obunachilar. Sankt-Peterburg shahridan O'zbekistongacha bo'ladigan velo sayohatimizning mana bugun Xudo xolasa 10-kun azizlar. Hammaga xayrli tong va xayrli kun, xush kayfiyat, ishga omad, cho'ntakka daromad deydi-ku. Yangi olib mana Xudo shukr, zavtrakda qolib, mixcha bo'lib olib Kamila Javlonbek Olimovich yana bugun safarni davom etamiz azizlar. Qo'llab-quvvatlab turganlarga kattakon rahmat. Like, kommentariy yozib, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yamiz va videolarni yaqinlarga ulashib qo'yamiz. Aktivni ozroq ko'taraylik azizlar. Men sizlarga ishonaman. Allohi 1 million bo'laman, 1 million bo'lamiz Xudo xolasa. Allohdan so'raganman, Allohga onsan sizlar sabab bo'lib 1 million bo'lishimiz ham mumkin. Yordam berib, qo'llab-quvvatlab, o'z vaqtini ayamasdan like'larni yozib, like'lar bosib, kommentariyalarni yozib, yaqinlarga videolarni ulashib va meni postoyanno kuzatib borayotganlardan Allohning o'zi rozi bo'lsin. Duo qilib turganlarga alohida rahmat. Kattakon homiylarga ham kattakon rahmat. Homiylarga ham kattakon rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Yo'lik mana Zaxroqda edim. O'zgacha to'xtagan joyim. Yo'lni davom etamiz azizlar. Duoda bo'lib turinglar. Bismillahirrohmanirrohim. Hammaga xayrli kun. Javlonbek Olimovich obunachilari. Obunachilar sizlarga ertalabda mana yo'lda ketayotgandim. Yerdan chiqib, Xudo xolasa sizga qarab ketyapman. Azizlar mana yo'lni bir chekkasida mana. Yana bir harakatdan qaranglar azizlar. Skameykalar qilib qo'ygan. O'tirib, eshik darvozasi ochilar ekan azizlar. Вечная слава героям. В общем, находится родину удовольствия. Что бы не дали? Тролларlar nasib o'ldirib qo'yibdi. Azizlar, mana qaranglar. Kun otishi bilan to'g'ri yuziga tushar ekan kun. Shunga moslashtirib qaranglar. To'g'ri turganmi? Mana katta yo'l. Mashina o'tib ketyapti. Mana to'choq. Mana qaranglar azizlar. O'zbekiston olg'a. Bir-birimizni podдержка qilib, qo'llab, obuna bo'lmaganlar shunchaki ko'rib o'tib ketib qolmang iltimoslardan. Hali 1,5 oy sayohatimiz davom etadi. Xudo xolasa 1,5 oylarda nasib inshaalloh vatanimizga sog'-omon kirib borishni nasib qilsin. Hammanglarga kattakon rahmat. O'z minnatdorchiligimni bildiraman. Bu sizlar qancha ko'p like bosib, kommentariy yozib, obuna bo'lib, yaqinlarga ulashavergan sarlaring men charchashdan to'xtamasdan yo'lda davom etyapman. Charchashga haqqing yo'q Javlon deb o'zim motivatsiya bu. Sizlarning menga bo'lgan ishonchlaringiz, hammangizga kattakon rahmat. Mana azizlar, ishonchlaringizni Xudo xolasa uddalayman. Bugun 10-kunimiz azizlar. Sankt-Peterburg shahridan O'zbekistongacha bo'lgan velo sayohatimiz davom etadi azizlar. Yoqqan bo'lsa video yaqinlarga ulashib qo'yinglar. Kattakon rahmat oldindan hammaga. Mana shu giroy kabi giroy bo'lib yuraman Xudo xolasa. Duoda bo'lib turinglar. Ana olmaslar. Obunachilar, живой kiyik mana qaranglar. Kiyik. Turishini qaranglar azizlar, yovvoyi kiyik. Voy, ikkita egalik, omad keldi.
nar tomondan. Mana izla qochib ketdi. Qaranglar, mana ikkinchisi ham qochib ketyapti kiyik. Realni kiyik. Mashalloh. Allohga hamd bo'lsin mana azizlar. Shu kunni ko'rsatgan Allohimga shukr. Shunday yugurib chiqdi davom endi. Respekt, gap yo'q. Like, kommentariyamiz bilamiz azizlar. Sizlarga yoqqan bo'lsa, kabina qursan. Mana tepalikka chiqib ketayotgan joyimda, yelikda. Mana yerda chiqib qoldi. Mashalloh. Katta bu, rosa katta ekanlar. Aziz obunachilar, boyagi kiyiklar xuddi mana shu yerda edi. Obunachilar ko'rsatgan joyimda. Bismillah. Ya Allah, atmosferani qaranglar, manzarani. Hozir beligim yo'lda bo'yida turibdi. Faqat sekingina. Azizlar, kiyiklar orqasidan yuryapman. Sizlarga yana bir bor yaqinroqdan tanroq qilib video olishga, video obzor qilishga harakat qilaman azizlar. Aziz obunachilar, mana panada turib, menga qarab turibdi. Mashalloh. Azizlar, mana qaranglar. Ko'rayotgan bo'lsanglar. Quloqi qimirlab mana. Ha, ketdi. Ketyapti sekin. Azizlar, mana bu yerda turgan edi. Hozir bu yoqdan kelayotganimni ko'rib, hozir sizlarga video qilayotganimni. Kiyik o'z nomi bilan kiyikda baribir hurkib qochib ketdi. Sizlarga yaqindan ko'rsataman dedim. Bu yog'i suv balg'ata ekan, o'shaning uchun kirmadim. Tayoqsiz, qurolsiz kirma. Xavfli deyotganlar qo'limda bor. Qurol isloha. Ya Alloh, o'zingga shukr. Yoqqan bo'lsa like bosib qo'yamiz azizlar. Sankt-Peterburg shahridan O'zbekistongacha velo sayohatimizni 10-kuni davom etyapti azizlar. Sizlarga bir video ulashmoqchiman. Kamina Jovlonbek Olimovich, obunachilar, qaranglar. Saslama. Mana shunday yo'lda chetida qaranglar. Nima deyapti bu tabiat? Kelinglar dam olishga. Mashalloh. Alloh hamd bo'lsin. Qirg'iziston, Tojikiston, Qoraqalpog'iston, Turkmaniston, O'zbekiston qo'llab-quvvatlaymiz. Aka-ukalar, opa-singillar, onaxonlar, mana manzara. Bitta biroz damni olamiz, xudo xolasa. Qushlar o'ziga yarasha, mana sayrashini. Mana sizlarga yoqayotgan bo'lsa, men xursandman juda ham. Sizlarga yoqaydi degan umiddaman. Shu yerda biroz dam olamiz. Ko'kka o'tirib. Bismillah.